bismillahi rohmani rohiym assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishilarni qarshi olamiz man abdulloh qadrli ko'rirmanlarimiz bugun ikki ming yigirma uchinchi yil o'n to'qqizinchi noyabr yakshanba har yakshanba kuni a deganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan mayli xalqaro vaziyatdiki bo'lsin yoki sharq turkistonga alloqadar ang muhim xabarlarni qisqa analiz shaklda huzur unib keii aaa oldi bilan bu haftadagi a muhim xabarlarimizni mavzulariga ko'z yugurtib o'taylik Türk dövlətlərin təşkilatından Xitay qəbəsin qələş tələb qılındı. Xitay Uyğur ösmirləri və xalqının minsin yuyuşqa zor güc sərf qılmaqda. Razıhəbərimiz şunaqla Şərq Türkistan Respublikəti günü İstanbulda dağdığuq təbrikləndi. Dünyanın hər qaysı yerlərdə Cumhuriyet günü alohida xatırlandı. Şidibonun qoquduğucuları yolsuzluğunu Amerikada davamlaştırdı. bayden amerikani xitoy bilan texim yaxshi munosabat o'rnatishini xohlaydiganliini bildirdi uyg'ur kishilik huquqtori amerika xitoy hamkorligi uyg'urlarni setk xitoynin sharq turkistondagiunqogmoqd va angliya universitetlari xitoy armiyasiga chetishliq mablag' qubul qilmoqda nomliq bir do'klat e'lon qilindi Demek bu haftadagimuhim xabarlarimiz bulardan iborat bundoqta birinchisidan boshlab ko'z yugurtaylik turk davlatlari tashkilotidan xitoyga besn qilish talab qilindi qadrli ko'rirmalarimiz albatta turk davlatlari tashkiloti haqida biz qanchal'an xabar suhbatlardi to'xtaldik buningki kun siri kuchib albatta turk dunyosi va bizlarga poydisi yetişini Uyğur xalqı buluşub. Səpitimizlərlə əlbəttə ümid qılımız. Bunu beləki bu qədim türk dövlətləri təşkilatından bunun tələb qılınışı. Bunçuvalar şair yazıçının bir yəgəçəm olub Anqarada intay mühim bir addım əlbəttə. 5-ci növbətlik Türk dünyası yazıçılar qurultayı 6 Noyabrdan 8 Noyabrğa qədər Anqarada keçirildi. albatta bu yig'inga ozarbayjon o'zbekiston qirg'iziston qozog'iston iraq Иран kusoo қатарлық 19 to'qqiz 100 yuz shoir turkiya ju 100 yuz мәзгелді mazgilda o'tkazilganligi 100 yuz shoir yozuvchi taklif qilingan bu yig'ingа академикlaр qatnasib Kurultayda elə də aqli və sənət əsərlərinin əsər hüquqi, kitab oxuma mədəniyyəti, bollar ədəbiyyatı, tərcümə məsələləri üstündə ortaq hərəkət kilish qərar qıldı deyə kurultayda. Şundaqla ortaq dil və ortaq ilippə məsələlərini müzakirə kilish və bu məsələdə hal kilish təkliflərini oturuğu qoyuş. Türk mədəniyyətini öz içə alğan xalqlar və cəmaətlər ara fikir alış-veriş, öz-ara alış-verişni bəyt şairlıq Türk mədəniyyətinin baylıqını namayən qilish üçün mühim addımların təşkil olunğanlığı bildirilə bu yığında qurultay diyana ən mühim bizə əlaqədar biz bilan birbaşa münasibətə teen bolsa Xitayının əsas qanunu və atılmış avtonomiya qanununda ournalğan anediliki maarif haqqının Uyğurlarğa qaytarıb veriliş toğrisdə qərar məqullandı. Və Türk dövlətlər təşkilatının bu vaxt Xitayğa besim işiltişi tələb qılındı. bu yrda elingan qarorlar turk davlatlar tashkilotiga yo'llanib uyadan turk davlatlar tashkiloti orqali xitoyga bs ilish yig'inin yepilish murosimida o'qib o'tilgan qarorni o'n birinchi maddisda turk davlatlar tashkilotinin sirtida qolgan biz sirtida qoldiku mustaqil bir jumhuriyitimiz bo'lmaganligi uchun sirtida qolgan turkiy xaliqlarnin o'zlari turayotgan davlatlarni asosiy qonuniki h haq huquqini qo'lga keltirish ya'ni bizdigan vaqtimizda sharq turkiston boshqa yana jumuriyatlarda masalan russiyaniki vyo boshqa osalliq e, bo'lib yashayotgan e, boshqa davlatlarni ostida yashayotgan turkiy xalqlarni o'zicha yolg'on shakldagi bir qaror bu shudi e, turk davlatlir tashkilotining sirtida qolgan turkiy xalqlarning o'zidar turayotgan davlatlarnin asosiy qonundigi haq huquqini qo'lga keltirishi bo'libmi ana tildi marifni asliga keltirishi uchun turk davlatlar tashkilotining kuch chiqirishi turkiy xalqlarning ana tilni o'rginishi va milliy kimligini qog'dab qelishi uchun turkiya boshliq turkiy jumhuriyatlarni yordam berishi ani til darislik kitobi til o'ginishi uchun senhujali film va qo'shimcha materiallar tayyorlash degandek bu masalalarga e, yordam berish kerak Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetler diye bu şekilde o kararın 11. maddesi bu Elbette bu yılın katnaşkan dağlık Türkolog Pinsiyeye çıkan Profesör Ahmet Beycan Ercilasun Efendi e, Erkin Asiyar ziyaretini kabul edip kıkan söz dışında duydu. Mahmut Kaşkari'nin Türk Tilla Divan Namlık biz Türkiye Cumhuriyeti kuruluştan burun neşir kıldırganıydı. Kiinci başka devletlerden arka arkadan neşir kılındı. Bu doğruluk nurgun tetkikatla erip verildi. E, bu Arjilasun Əmasbu Azərbaycanlı bir yazıçıdır. E, Amma bu adam şumul əsərlər yazılğan Şərq Türkistandakı -Türk Uyğur Türklərinin dilləri çəkiləndə növbədə onların ana dilində məarifini əsligə gətirəş üçün Türk dövlətləri və Türki xalqlar Xitayğa bəsim payda qılışı kərak. degan shaklda so'z qilgan ilm va adabiy asarlar saiblr birlik raisi Nuri nuriy barmoqaa bo'lsa bu qurultayda ma'qullangan qarorlarni amalga oshirish uchun munosib davlatlarnin turkiyadagi alchixanidir va munosibik organlarga xat yozdi bu haqda qoin bin xityninialbatta xitаynың ya bu yad bu qarorni yetkiz va qo'ldin kela q bildirgan

hemmesini özgü olan şekilde. hatta ki bu Hıhtay Günlük haberinin ki, e, Günlük kezinin 10. Noyabr'daki haberi. Yani bu haberde fakat vatilimizdeki kuşa, şehir nilam, kuşa şehirde bulu vatkan nesini tilgi yaptı. Öyle bakaylı bir Şarık Türkistan'daki kuşa nibaret, bir küçük Şarık Türkistan'ın umumi nimesi ki, e, zemin, kölümü ki, Seliştürgü küçük günü bir şehir, ilgili nahiyeti, Hazır şehir gaylandı. Bir küçük şehirde bugün bu rezilliklere göre bu numusluklara karab. Şarkı Türkistan'daki umumi halkımızdan ve özmürlerimizden kayısı gününü kuravat kalıqına uçuk bilaleyimiz hem Bu derecede numusluklarda <laughs> elbette bu ilgirki gördü bu kettim ki e, sin var elbette ilgirki hıtayı takatkan nurgun. Körünüşle anlayıp bir körünüşle. Mavumuşu film gösterdiği şekilde körünüşle. Bu atılmış Şinjang tarixi e, namlı hüceytli film atılmış şərqdən qayıtıb gələn qəhrəmanlar, muhafizətçi Çongji, Lolan qadimi şəhəri, Suvbaş Budda ibadət xanəsi, qərib küçəş, inqilabı od, Eli general, xərbi rayonun musiqi usulu, ipək yolu xərbi rayon tutuq məhkəməsi degəndək 60 bölümnü öz yalan filmni küçə şəhərindəki hər qaysıdan başlanğıc ötürməkdə bu yerdə məcburi halatda bu ni ko'rishga tashkil qaratgan. Va zo'r sanda mablag' va odam kuchi ajirtab hozir qadar Kucha shahri 12-o'rinda asosiy qatlamda film qo'yish ko'ribasi tashkil etib, yez-yez hammiyaga berib, Yezibazar mahalli maktab boshlaylaridan 35-yinning ta'rixdan qo'yib film 4826 qitim qo'yganligi 724 mingdan ortiq odamni majburlik ko'rishga tashkil deganligini Xitoy xabar qildi. bu nima degan vahimalik bir ish o'ylab qoqayi butun til iii e'tiqod bollarimizniki majburiy so'lib olgan bu o'smirlarimizni na milliy kimligi bor na o'zini ona tili va na e'tiqod hamma narsani ayrib uning orqadan yezib butun yezi bozor hammayoa xalqning ichiga mushonii kirib ularni butunlay atalmish xitoy uyg'urdan ayrilolmaydi uyg'ur xitoydan ayrilolmaydi degandek bu nsafsatini to'xtbutunlay mn harakatni to'xtovsiz davomlashtiryoti

hududi kegan butkul faoliyatlar bilan o'tkazdi bu istanbuldagi ko'p sonda xalqimiz qatnashgan bir murosimdagi faoliyatdan bir ko'rinish xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birliginikii o'rinlashtirishi bilan istanbulda o'tkazildi bu faoliyat albatta faoliyatga turkiyadagi faoliyat qilyotgan ur'u tashkilotlarni yani, mas'ullari turkiyadagi siyosatchilar boshqa qərandaşı türk xalqlarından şu cəmiyyətlərin məsculları olub çoxsandır ki qatnaşdı. fəaliyyət aldı bilən əlbəttə ə, iki cömhüriyyətnin ki istiqlal mərhəsi oqulğandandən kin Hidayətullah Oğuzxan əfəndim Xarıq Türkistan təşkilatları birlik rəisi Hidayətullah Oğuzxan əfəndim bu yerdə içli sözü qılıb Şərq Türkistanın müstəqil qədış üçün kürəşilən barlıq rəhbər və şəhidlərə dua qıldı arxadan bu yolda kürəşilən şəhidlər rahbarlarni ruhiydin o'ginish kerakligini har yili o'tkazayotgan bu xil ki shu ruhni qaytidin o'zimizda e, qaytidin bir qo'zg'utib shu kunlarni aslab e, ruhimizni tehinbak jo'shqun holatda tutish dushmanga aslo suttihqilmaslik masilir ekanligini tilib o'tdi orqadan qozoq turklar mahbir raisi jalil qahramon turkistonliklar hamkorlik jamiyatini raisi burxon kunja Dünya Uygur Kurulu Tip Reisi Doktor Erkin Ekrem, Adalet ve Terakkiyat Partisi'nin sabiq parlament azası Doktor Celal Erbay. Söz kıgan dikin Zeytunburnu Rayluk e, şehirlik hükümetten e, Doktor Adem Uslu söz kılıp iki cumhuriyetimizi tebrikledi ve e, bu gün münasibiyeti bilen e, Türkiye'nin her daim Şarkı Türk Stalıklarının yeni de şikayetlikini va hech qachon uyg'urlarniki bu turkiyada yotliqqa sisqilmaslig kerakligini u butun turklarni ona yurti sharq turkiston bo'lgan bo'lsa butun turkiyani nomi butun dunyodagi turklarni ikkinchi vatani ekanligini bildirdi keyin sharq turkiston o'lim ala birligini raisi doktor alimjon bug'day bir ming to'qqiz yuz o'ttiz uch va qirq to'rtinchi yili qurilgan ikki jumhuriyat to'g'risida analiz degan temiz so'z qildi arqidin jamoat arbobi abduqadir yabchan akamiz so'z qildi va Türkiye Ankara İctimai Paller Üniversitesi Doktor Hacı Kutlu Kadiri. Bu yada Şark İslam Cumhuriyeti ve General Mahmut Muhidi hakkında söz kıldı. Şimdi ki ölüm ala birlikinin reisi Ataullah Halif İslam dinde devletçilik hükümetimizde söz kıldıken merhum ustaz Abdülaki Maksum Hacim'in kıskı bir sin bu koyuldu. Cumhuriyet hakkında Kagan sözü. Ken doktor Adilcan Ar Uyğur İki Şerq Türkistan Cumhuriyeti'ne insan ve ijtimaî nöqtədən ijtimai baydaq nöqtəsindən nəzər deyilən temada nəhayət demək bütün fəaliyyətçilər yanda bir-birindən qəmmətli sözlə və şundaqlar yaşlılarımız, ösmürlümüz fəaliyyətçilər yanda fəaliyyət arasında hər xil naqışa, şeir Katarlık faaliyetlerini uğurlayıp, özmürlerimiz bu naiti güzel bir, ıı, tesirlik bir faaliyet bulup, ahırlaştı. Hoş, arkadırlam, ıı, Cumhuriyet bütün halkı aradı ki, dünyanın arkası şeylerde Cumhuriyet günü Allah'ı da hatırlandı. Elbette biz e, ıı, bazılarını tilgı buluşumuz mümkün. Çünkü dünyanın hem yeri de gidelik, ıı, halkımız, meyli çoğun olsun, meyli küçük olsun, faaliyet ötküzmüken ya kambet desek buldu, onun için

gollandiyada yashayotgan uyg'urlarni yevropa sharq turkiston ma'rif jamiyatini yetakchiligida ikki jumhuriyatni xotirlash faoliyati o'tkazdi shundaq qilib tam maydonida gollandiyaniki bayroq chiqirish marosimi o'tkazgan amirikada faoliyat qilayotgan sharq turkiston surgun ukumati 90 yilligi va e, 79 to'qqiz yilligi birinchi 90 to'qson yilligi toshkent jumriyatini yetmish to'qqizinchi yilligini namoyish ne? qilish orqaliq xatirlagan turkiyada faoliyat qilayotgan shart e, turkiston vahi o'n noyabr shart e, turkiston vahfida jumuriyat xatlash kuni o'tkazildi shundoq bir qancha tashkilotlar birlashib taknomakon uyg'ur nashriyoti uyg'ur Uygur akademiunyouygur quy shar turkistnd dunyo uyg'ur qurultayi vahi shah turkiston vahbi, vahbi dunyo uyg'ur yozuvchilar uyushmasi uyg'ur ilm ma'rifbat vahi uyg'ur tadqiqot markazi qatorliq uyg'ur har iki qatorliq tashkilotlarni hammasi e, istanbulda bir biryoga kelib jumuriyatni e, xotirlash faoliyati bu atigan taraf o'tkazildi biroz burungi kan ko'lamlik e, murosim kashta o'tkazildi demak e, sarhillam bo'lmasdan bu o'quvchilarmi ayrim maktabda universitetda Bu laf için Cumhuriyet Hatili programı sözlüyüm. Ee, demek hem meylen bütün e, kol din hatırlaş bunu halkımızın çok küçük hem mesele asıl diş için ekmiyetlik bir faaliyet ötküzüldü. Hoş yeni bir haberimiz kesek. Xi Jinping'in kovdu göçleri Amerika'da mı devamlaştırdı? Elbette yolsuzluk, tecavüzcülük, zomigarlik mijozga huy payliga aylanib ketgan maxluqlardin bunidan boshqa bir e, ish kutilmaydi albatta Yani bu bu haftadagi ijtimoi işte, xalqimiz ko'p 'ug'u qo'zan albatta bir qancha xabarlar huna ayto'ldi e, kutilgan ziyorat e, san fransuskoa e, kelib bayden bilan ko'rishishi tunji başlangan vakti hem tak bu e, kovdu ülkelerin umutsuzluklarını başlangan e, e, Amerika'da Noyabr e, Amerika Tibet Uygur Hong Konglular kişilik hukuk faaliyetleri bilen Xi Jinping'e karşı çıkan çetelik Xi e, Jinping'e karşı şeyler çıkan Bıhtay hatta ya nurgun akbarat atılgandı hukukçulara hatta pufurup rejimi. Bu adeti biz, hemimiz biliriz. Yani mushu namoyishnimi shu demokratik xitoylar yoki boshqa xitoylarmi shu xitoy bayriq'ini ko'tarib chiqqan xitoylarni oldiga chiqib turib bizi tursunay xonnin bir video suati tursunay xonim u xitoylarni oldiga kelib bayriqimizni ko'tarib turdi endiki xitoy xitoyga qarshi xit amkndii e, bu guylarni hammasi pul to'labhu e, xitoylar mushla pul erib tomiqini eppirib man majbur chiqagan ular deb g'ing ping qilmay turdixitylar ana shu darajada har doim xitoyniki qandaq e, ishlarni qilibyotganligini bilimizam deish bu yerda san fransiskoda xalqaro aerodomda san fransisko shaharga boradigan yo'lni o'zaro tirkishib qolani qohi xitoylar bilan qarish chiqquchi biz uyg'urlar uyg'urlar o'zbularniki qarshlashib qolanlii bildirilgan xabarda

namoyish jarayonida ba'zi namoyishchilar o'zlarining xitoy qo'gdig'uchi xodimlar tarafidan urilib yarlandirilganliqani bildirishgan yani, bu shaklda xo'sh yana bir xabarimizga albatta buni munosiatli bayden amerikani xitoy bilan te yaxshi munosabat o'rnatishini xohlaydiani bildirdi albatta bu ziyorat yuqorida deganimdek int amirikiniki e, obrazini yagi to'kkan yillardan buyon voy deb nurg'un jazolar berilib nurg'un xitoyni tizginlaymiz amerikaga amirikaning o'ziga ziyon berayotgan xitoyni xuddi qaryoanda nurg'un jazolari uni buni hammasi unutib ketgandak bir muomili qilinganligi uchun hattokishu suniy idrakda lolangan rasmlarnii kulkulik bir amerikaniki xitoynin quchqig'i chiqqandak bir suratlarni insonlarni kuldirmay qolmadi ham deyishdi işte, ma fik vaslarida demak bu ziyorat hozirgacha mayli amerikada yashayotgan xalqimiz bo'lsin dunyoning har qaysi eydagi xalqlar bo'lsin har xil analizlar buni ustida davom qilyaptiar e, bu yorda şey osiya yani, tinch okean e, iqtisodiy e, tinch okean rayoni iqtisodiy hamkorlik buni bir yig'ini qatnashish uchun o'n e, beshinchi noyabr fiollanan e,

mayli uyg'urlar bo'lsin dunyoning har qaysi jeylaridagi tashkilotlar e, uyg'ur masalasi tibat tayvan hong kong masalalarini tilga olish kerakligini e, degan bo'lsini jo bаydenga buni hoq e, kuchlik o'tir qo'yish kerak degan bo'lsi ko'rishgandan keyin e, uyяda e, tilga olingan masеlalani ichida ularning kuchlik bir shaklda o'tiri qo'yilganligi haqida hech qanday bir e, so'z bir shaklda til in mug'alliqi uchun va nurg'un massidlarniki faqatlam Amerika xitoy bu yiriklashib ketgan amirika xitoy munositniki yumushtilishi bunun markazlashganligi uchun nurg'un ayblashlar bo'ldi albatta am uzundunham murakkablashiyotgan Amerika xitoy munosbiti o'tgan yiyanikki ming yigirma ikkinchi yili, yani, yili. amerikanin yuqori texnikali mahsulotlarga qarata yo'l qo'ygan yani eksport kontrollarini kuchaytirish tadbirlari bo'lsin xitaynin bununi markazlashgan bununga qarata norozilik masalalar bilan iyg'ir bema duch kelganligini a mis bilamiz biz ko'plagan suhbatlarnnim qildiq bu temada albatta jo baydennikishu siari eng kuchlik masalanga buni keyini xabarni kelayli masalan uyg'ur kishilik huquq turi amerika xitoy hamkorligi uyg'urlarni setaalik degan shaklda kuchlik talabfuzda bu so'zni qildi masalan bu shiinpn bilan tuzgan hamkorlikningki biz kundalik xabrimizda albatta bu tafsilotlarni hammasini tai biz uni ichiga hozir kirib o'tolmaymiz deydiki buyerda angliya kundalik pochti eesini o'n beshnchi noyabrdagi xabrida uyg'ur kishilik turni xalqaro tashviqot bo'limi mudiriluiaker muhbirga baydenning shiinan bilan tuzgan kelishimi amerikaga hech qandaq manfaat elib kelmaganni ustiga xitoy tarafidan qattiq bostirilgan millatlarni tehmi azoblaydi degan shaklda so'z qilgan luisa yana san fransiskoda o'tkazilgan osiyo tinch o'kan iqtisodiy hamkorlik manbirida shn bilan ko'rishib jo baydennii aloqadar embargo va xitoy ishlab chiqargan ximiylik moddalar to'g'risidagi sodo masalasini muzokara qilganligini bildirib Әгер amerika hukumati xitayni uy'urlarga qarshi ijro qiliayotgan erkiy qirg'inchilik qilmishiga qarshi zarb berish masalasida xitoyga yo'l qo'ydi ekan o'zinin g'ayisini sotqanlik bo'ludi shunda qilib hech nimaga erishaolmaganning ustiga to'lima numissizlik qilgan bo'ludi degan shaklda so'z qilgan navbata amerikada va dunyonin Uyğurlar mössəsisi yuqur digendə quşluq tiligə elinməğanlığı, hətta uyğur məcburi əmgigini bu yerdə qanunla imzalığan baydın və yoluq qoyulub Nürğan Xitayın əməlləri tutulunğan bundaq bir vəziyyətdə Xitayı bu yerdə xuddi onunğa Şiyimpınğa yani məcburi əmgigi məsələsində ən çox ayıplənivətqan Xitayğa Qarabağaydı Şiyimpınğa butun amerikadagi dongliq yuzlagan shirkatlarni xo'jayini hashamati dostxon bilan silib xitoydan keyin xitoyga shiin kalmalag tashvi qilib o'zanga fursat yaritib berislikda a ushlarni xitoyga taklif qilib olin oanchdeb ano shirkatlardan keyin boshqaademak bu ko'rinishlar degan shaklda g'ulg'uliq qo'zg'an ayblashga uchrgan en muhim meselelerin biri bu şey. hamdi. Hoş. Yani bir haberimiz gelsek. Hıhtayna Şarık Türkistan'daki Erkin Soğudu rayonu lahisi Guman Kozgumak'ta. Kadirlik görmelerimiz. Yani bu numussuzla yılladım bu yan. Cezalagiri meselesi Nurgun besimga Pisant Biz kımmıgan bu Nurgun besim ufkira atıdı, cezalagı ufkira atıdı. Bununla

ham shundoq bo'lishi mumkin degan fikrlar qtidi tayvan xalqaro radiosini o'n beshinchi noyabrdagi xabari bor xitoy tashqi ishlar ministrligi yaqinda shu atalmish shinjon arkin soda sinaq rayonnin umumiy lohisini e'lon qilib mutaxassislar e'lon qilgand ekin mutaxassislar bunn atalmish shinjonarkiayi sharq turkistondagi jazo lagrni yana bir nusxasi bo'lib xitoy bu masalada uyg'ur amgakuteu kang ko'lamli bosturibli qolmasdan yana uyg'urlar bilan xitoyni to'y qilishga majburlash orqali milliy masalalarni hal qilishni ko'zli maktabi di degan shaklda analiz qilinib o'tidi amilatda xitoy ikki ming o'n beshinchi yilda sharq turkistonda erkin arkins qurishga uringan bo'lib bu qatim xitoy maslahat kengashi umumiy loyihasini e'lon qilgandan keyin g'arbiy shimoldagi tunji erkin sod rayoniga aylangan butkul arkin sodrayni urumchi qo'rg'as qashqar qatorli uch qismga bo'lib kurulgan bulup Soğud rayonunun külümü 180 kvadrat kilometre geçtik. Uzun dümbiyen, oturasyen tətqiq edilen Tayvan e, Devlet Mudapya ve Bihatirli Tətqiqat Ordu'nun kandidat tətqiqatçısı Xi Jianyu atılmış Xinjiang Erkin Soğud rayonunun külümünün binormal işgeliğini Xtay rejiminin ilgili caza lagırı soğuluğun Uyghur Qatarlıq milletlerini bir vasıta bu yerge uğrulaştırmakçı bulganlıkını oturuyor kanı var xitoy bu orqaliq butkul jazo lagerining yana bir nusxisi qilib qurib chiqib chong turmaga aylantirmoqchi bo'lganligini ilgari Kim kimu tayvan davlat mudofaa va bexatarlik tadqiqot o'rnining tadqiqotchisi shi canyu bu shaklda shakda demak bir xatarlik masala bu xo'sh yana bir xarimizga kelsak Angeliya Üniversiteleri Xtay Armiyesi'ye çetişlik məbləq qobul qınmaqda. Elbette bu haberini yani köygen insan bu limediyen deyen şun çuvala agahlandırışla, şun çuvala tətqiqatlarının kəyin ve yılladın buyan hatta Angeliya'nın hükümetimi çekilip boğan şirketlerinin ki şirkette mi hele hem bu üniversitelerin kandak şekilde yanotganligi mablag' qubul qilyotganligi insonni echundirmay qolmaydigan o'zining nima deymizd o'ziga o'zi o'ri koyapti dayg'ambir gap bori ya'ni bu darajada inson hayron qoldi bu xabarni ichidan nima degan bu pul uchun yoki al hozir oldidagi manfaat uchun yiroqni o'ylamaganlii insonni echindirmay qolmaydi bu rasmiy bir tadqiqot doklati bu angliya aql ambri svtas e'lon qilgan yangi dokulat bir bir tadqiqot dokulati do o'ylab qadar boqaylika xitoyning qaysi darajada bu davlatlarga barlik g'arib davlatlarga mu har xil yumshoq kuch bilan singib kirib kiryotganligini uchiq ehi bir xəbər var indi. İngiltərə universitetləri Xitay ordusuna birbaşa çetiklilik orqanlarından Nurgun məbləğə erişib kəlib atqandın. Sərt xəyir şirkətinin məbləğini qəbul elgan. Bu dəqiqə əsasın. Xəyir hamımızın məlum Nurgun dövlətə çəkləndi. Dövlətin mühim orqanlarında tutulday çəkləndi. Heç bir şəkil işilənməsin də. Və onun içində İngiliyəmi var. İngiltərə universitetlərindəki çetəlik hüquqçularının ən çox mənbəsi Xitay bulur. Qara baxay. o'quvuvchilar uh, universitetlar qarsimi yani, y haro'qimishda naga qarsi xitoy uchraydi bu akvalarga siyosiy nuqtaidan diqqat qilayotgan yangi tadqiqotdi bayqalishicha angliya universitetlari qubul qilgan xitoy mablag'ini ko'pinchasi xitoyning harbiy va sanoat organlariga chei ekanda tadqiqotchilar bu angliyaning davlat bexatarligi ziyoli anligi xitoy o'qiguchilari va xitoy mablag'iga tayinishni chuqum ozaytish kerakligi haqida bu tadqiqotda emas ilgari biz

Amerika amri xabar qilishicha bir necha kun burun e'lon qilingan tadqiqot okilatida o'tgan besh yil ichida besh yil ichida angliyadagi bir qancha universitetlarnin xitoy armiyasiga munosabatlik organlarinin zo'r miqdorda mablag'iga erishganligi hatto angliya hukumati xitoy texnik sheriki huveyni yerlil qurilishiga qatnashishini chaklagandan keyinmi bu nuqta chaklab bo'lgandan keyinmi angliya universitetlariniyanada huaveyni o'n 14 million fondiri taxminan o'n yetti million to'rt yuz ming dollar mablag'iga erishganligi qayd qilinganangiya angia sakson sakkiz universitetni xitoy mablag'iga oid fikr bilan ta'minlash haqida iltimos sungan buning ichida qirq olti iltimosga javob qaytirilgan ya'ni yuzda ellik taxminan yarimi javob qaytirilgan qolgan yarimi javob qaytirsa qancha bo'libkita bu raqambiyat craqam

Yani bu e, doklatn bubrniki ham doklatni olibt davlat mudofaa va bexatirlik mudiri robert Clark bu haqda so'z qilib xitoy o'quvuvchilarni angliya universitetlardiki chet e, ellik o'quuvchilarnin to'rtdan bir qismini eglaydi nima degan echinishimas to'rtdan biri xitoy bu doklatni e'lon qilgan kishilar to'rtdan bir qismini eglaydi buni da angliya universitetlardiki xitoy armiyasiga chetishliq mablag'ining nisbatidan cho'chib ketganligini cho'chiganligini bu nima degan bu nima degan bexutliq amdi bu bu darajada behutlhamu inon sining buyada bu bu sini butun g'arib dunyosini butun insoniyatga balo bo'liyogan bir xitayni sandin ilmni ilib sandin on oinib senden uğurlaydı gana uğurla. Ertüğün beşinci bala buluş, buluştun ibaret bu nesini. Senin alimlerin, senin mütexaslerin sözler atkan yerde bunun aldın ama bu derecede bir hıtkulam da böyle bakaydı. Yani hazır geçe demek yani hıtayını dünya cümleden engeliye tek tunu mu diye bu hıtayını bu lezzetlikini, numutsuzlukını diğendim başka hulaz çıkmaydı. Çünkü valla cinayetle köz aldı da durup yani şu Xtay'nın hi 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 mimimilerine aldınıp, bu Xtay'na adam bu kalama kedef oylayıp, yani yakışı kuman bilen bulanı, e, özünün en yakışı bilim yurtları bulanı terbiyle birleşi, özünün ayeti gün beşiğe bala bulduğun asker terbiyle işlerinin başka narsı mesle amel Hoş, kaderli görmelerimiz. Şuna kalıp bugünkü e, haftalık haberlerimizin bir şeyde Allah ömür bense, ayeti ki. Günləlik xəbərimizdə həftə axırında həftəlik xəbərimizə kövləşəkcə aman buğayırsınızlar. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.